korrupsiya jamiyatni tanazzulga olib boruvchi illatlardan biri ayni paytda korxona va tashkilotlarda bunga qarshi kurashish borasida targ'ibot tashviqot ishlari faollik bilan olib borilmoqda navbatdagi lavhalarimiz aynan shu mavzuda tayyorlangan andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida bo'lib o'tgan ochiq eshiklar kunida ommaviy axborot vositalari xodimlari hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi tadbirni boshqarma axborot xizmati rahbari ochib berib korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha boshqarma tomonidan yil davomida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan yig'ilganlarga hisobot berildi shuningdek yil davomida ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan korrupsiya jinoyatlariga qarshi kurashish va ushbu illatni oldini olishga qaratilgan chora tadbirlar to'g'risida batafsil ma'lumot berildi xususan pora taklif etgan shaxslar tezkor tadbirlar orqali qo'lga olinib ularga nisbatan qonunda belgilangan tartibda chora ko'rilgani korrupsiyaga qarshi kurashishda boshqa hamkasblarga alohida o'rnak ko'rsatgan bir guruh xodimlar mukofotlanganligi alohida ta'kidlab o'tildi tadbir davomida ommaviy axborot vositalari vakillari o'zlarini qiziqtirgan savollariga atroflicha javoblar oldilar boshqarmada tashkil etilgan situatsion markaz faoliyati bilan yaqindan tanishtirilib markaz to'g'risida batafsil ma'lumotlar berildi jarayonda ichki ishlar boshqarmasining shon sharaf muzeyiga sayohat uyushtirildi unda andijonning qadimgi davlatchilik xavfsizligidan boshlab bugungi kungacha bosib o'tgan yo'li hududiy xavfsizlik va xalq osoyishtaligi yo'lida xizmat qilgan fidoyilar o'tgan har bir davrning voqea hodisalarini o'zida mujassam etgan ko'rgazmalar bilan yaqindan tanishildi tadbirning yakuniy bosqichida tegishli sohaviy xizmatlarning zamonaviy texnikalari bilan yaqindan tanishilib kinologiya xizmati tomonidan ko'rgazmali chiqishlar namoyish etildi